kılsın. Budun aile ve yakın dostlar bugün can bulsun. En yakşı dilekler, en gecib sofalar, hammas sofakatsız uçur. Çünkü bu boş kaça, şohlikler dön geçe, dosuz tuğulgen. Tuğulgen kumbala. İmon irodasi mustahkam xalqimizning aql zakovati va azmu shijoatiga ishonaman. Mana shunday qiyin paytlarda iymon irodasi mustahkam xalqimiz mana shunday bardosh berib, mana shunday sinovlardan birgalik jipslashib o'tishiga aql zakovati va azmu shijoatiga albatta ishonaman. Mana shunday buyuk insoniy fazilatlar sohibi bo'lgan, ayniqsa bugungi sinovli kunlarda o'zining matonati va hamjihatligi bilan chinakam jasorat ko'rsatayotgan qahramon xalqimizga farzandlik mehri va sadoqati bilan bosh egib ta'zim qilaman.